Müşrilerden ajralış degende ularını köngür açal işlerden ajralış gerek. Şahvatlarından, maksatlarından, yollarından, taklidlarından, odatlarından, ölçavlarından, bayramlarından, modasından, düşüncelerden ajralış gerek. Siz masjidga chiqib namoz o'qiyotgan bo'lsangiz-u, ammo kiyim kiyishda ular diktovat qilgan modaga yetayotgan bo'lsangiz. Shapkangizni bostirib qoshingizgacha shurishingizda, polchangizni boldirizgacha shimalab yurishingizda, badaningizni aptiyaga tiqib turadigan, yapishadigan kiyim kiygan paytingizda kimga o'xshamoqchi bo'lyapsiz? Yana namozxonsiz siz. Sizning jasadingiz namozxonlarda musulmonlar ichida bo'lsa-yu, ammo tushunchalaringiz, orzu-havaslaringiz, o'lchovlaringiz ular berayotgan o'lchov bo'lsa, siz kim bilansiz? Kiyim kiyayotganda ukalar, namozga yiqilganimda avratim ochilib qolmaydimi degan tushuncha olish kerak kallada. U modani kim berdi, diktovat qildi? Agar havodan olib gapirayotgan bo'lsam, ukalar aytinglar. Qayerdan oldinglar buni? Shular to'g'ri degan narsa to'g'ri, shular moda degan narsa moda. Biz qadam olishimiz kerak, akalar, tushuncha bilan modani. Ha, endi bitta masala bilan, ikkita masala bilan tuzalib qolmas qavm, ammo soqit qilyapmiz. Laylayda yurishini o'xshataman deb, Olaxonot o'zini pahotkasini yo'qotib qo'ygan ekan. Shuning uchun akalar, kimligilar, kimi bolasi ekanligilar, qanaqa din vakili ekanligilar esdan chiqmasin. Biz musulmonmiz. Men namozxonman, men musulmonman, meni dinimga, e'tiqodimga to'g'ri kelmaydi deylar. Tug'ilgan kunimda, bayramida boshqa narsalarni gapirmayapman hali.